Professional ligasi. Markaziy jang. Дамы и господа, профессиональная лига Мангу. Первый официальный международный турнир и главный бой Humo Arena вечера! Официальное представление бойцов. Первое — синий угол, Кокбурчак. Бойцу 32. Его рост метр 82 сантиметра, вес 80 килограммов ровно. Он кандидат мастера спорта по самбо, кандидат мастера спорта по ММА. Его профессиональный рекорд идеальный 5-0. Beshta jang, beshta g'alaba. Представляет бойцовский клуб «Горец», Кизляр, Дагестан! Магомед Хабиб Рамаз. Hamyurtimizning yoshi 26 da. Bo'yi 181 santimetr, vazni 80 kilogramm. Он мастер спорта по ММА, действующий чемпион лиги UAE Warrior, xalqaro toifadagi sport ustasi, belbog'li kurash bo'yicha jahon chempioni. Rekordi 12 ta jang, 12 ta g'alaba. Представляющий Nur TK MMA, O'zbekiston, Asaka, Andijon! Воин Хотанбек Boynazarov! We the no contest. We the Okay, gentlemen, this is the main event. You both know the rules. Protect yourself at any time. Listen to my command. When I say stop, is stop. Shake hand if you like. Go back to Demak, your corner. Qisqacha qoidalar tushuntirib o'tildi. Asosiy jang esa boshlanish arafasida. Ha do'stlar, ushbu qarama-qarshilik 80 kilogramm vazn toifasida bo'lib o'tadi. Bilasiz, Xotanbek Boynazarov yarim o'rta vazn toifasi 77,1 kilogrammda faoliyat olib boradi. Har ikkisi g'alabali seriyaga ega, mag'lubiyat yo'q. Birinchi raund boshlandi. Aytib o'tilganidek, Xotan Boynazarovning bazasi belbog'li kurash va buni MMAda ajoyib tarzda qo'llayotgan vakillarimizdan biri sanaladi. Albatta, Xotanbek Boynazarov ayni damda O'zbekiston MMA vakillari ichida eng uzun g'alabali seriyaga ega jangchilar qatoriga kiradi. 12 g'alabali seriya bu ancha muncha gap degani, chunki UFCga yaqin turgan jangchilarimizdan biri. Ha, UAE Warriors chempioni. Chempioni. Magomed Habib Ramazanov esa u Yaxshi. Chap qo'l zarbasi yaxshi. Chap qo'l, aniq. 5 g'alabali seriya qayd etgan Magomed Habib barcha g'alabalari muddatdan avval, to'rtta g'alabasi birinchi raundning o'zidayoq, umuman hakamlar qarorigacha jang qilmagan bu jangchi. Demak, bugun test yoki testdan o'tishi mumkin yoki Mana o'zining belbog'li kurashini ko'rsatib qo'ydi mana do'stlar. Demak, birinchi urinishdayoq takedown amalga oshyapti. Ha. Ha do'stlar. Mana bunday vaziyatda ajoyib foydalanadi Xotan Boynazarov. Panjarani ushlamaslikni aytdi referi. Nazoratni amalga oshirishga harakat qilyapti Xotanbek. Biroz qiyin bo'lyapti albatta. Yana bir takedownga harakat qilib ko'radi. Chiqib ketdi albatta Ramazonov. Xotanbek Boynazarov Hamza Chimayevning sparring partnyori hisoblanadi. Buni ham eslatib o'tamiz. Kerakli o'sha mashg'ulot yig'inlariga aynan Xotanbekni Hamza Chimayev taklif etadi. Oh, ehtiyot bo'lish kerak. Yaxshi. Navbatdagi takedown amalga oshish arafasida bo'ynini berib qo'ymaslik kerak. Gilyotinaga o'tib ketish arafasida. Yo'q, o'xshamaydi bu yerda gilyotina. Hotamбек hammasini to'g'ri qildi. Yon tomondan nazoratni amalga oshirishadi. Back mountga o'tib ketyapti. Boynazarov. Qulatyapti raqibni Boynazarov, lekin ushlab turish oson bo'lmayapti. Shunda shuncha chandiqni ko'ryapmiz Magomed Habibning tanasida. Juda kuchli tizza zarbalari. O'sha WAIO Warriors chempionlik kamari uchun jangda ozarbayjonlik Tohir Abdullayev bilan ham jang xuddi shu ssenariy ostida kechgan edi, do'stlar. Hotam Boynazarovning birinchi murabbiyi Azizbek Mirkomilov hisoblanadi. Hozirda Nurullo Mirzayev qo'l ostida mashg'ulotlar olib boradi. Shuningdek, TK MMA Fit zalida Husan Majlimov qo'l ostida ham tayyorgarlik olib boradi, do'stlar. Klinch holatida tizza zarbalarini yo'llayapti Hotambek. Astoydil harakat qilyapti chiqib ketishga. Ramazanov yaxshi nazoratni amalga oshiryapti. Boynazarov, umuman olganda Boynazarovlar polvonlar Hozir sulolasi sanaladi. Back mount. Qiyin holatga tushiryapti raqibini Hotambek. Zarbalar. Kerak mana shunday zarbalar. Bo'g'ishning imkoni bo'lmayaptimi? Zarbalar yo'llayverish kerak. Ha, do'stlar, ha. Davom etmoqda ketma-ket zarbalar bilan Boynazarov. So'nggi 10 soniya, biroz vaqt yetmayapti-da. Referi ham o'zi aktivlik so'radi raqibdan. Bo'lmasa jangni to'xtataman dedi. Va shu tariqa birinchi raund o'z poyoniga yetyapti. Ustunlik Hotam Boynazarov tarafida. Og'ir jang bo'lyapti dog'istonlik jangchi uchun. Takroriy lavhalarni namoyish etishadi. Boshida zarbalar ham o'tdi yetarlicha. Ha, Hotam Boynazarovni ushbu jangga tayyorgarlik ko'rish jarayonida bir qator belbog'li kurash vakillari ham yaqindan yordam berdi. Jumladan o'sha jahon chempioni Husniddin Ro'ziyev, Azam polvon, Muhammad polvon, Doniyor polvon, xullas polvonlar. Asilbek Muhammadjonov, Asrorbek Anvarjonov, ba'zilar qolib ketgan bo'lsa aybga buyurmaysiz. Demak, ikkinchi raund. Ikkinchi raund boshlanmoqda, do'stlar. Eslatib o'taman, bu jang asosiy jang bo'lgani uchun 5 raund bo'lib o'tadi. Va haftadan 5 raundgacha cho'ziladimi degan savol ham uyg'onib qoldi birinchi raundni ko'rib. Ertaroq tugay qolsin, albatta. Hotambek Boynazarov g'alabani ertaroq nishonlasin deb umid qilamiz. Ha, yuqoridagi fikrimni tugallab qolaman. Boynazarovlar polvonlar sulolasi sanaladi. Ukasi Odilbek Boynazarov Takedown. Ko'pkari, ya'ni uloqchi, otasi ham Ne'mat polvon, yanglishmasam agar, mana shunday polvonlar sulolasidan. Va ikkinchi raundda ham jang parterga ko'chyapti. Ustunlik hamyurtimiz tarafida. Zarbalar bilan davom ettiryapti Hotambek Boynazarov ushbu holatni. Ajoyib. Back mount. Mana endi vaqt ko'proq. Mana endi Hali to'liq o'ta olmadi oyog'i. Ah, o'tkaza olmadi. Ramazanov tutib qoldi. Yaxshi. Kerak mana shunday hammerfistlar. Yo'q, yo'q, bermaydi, bermaydi. Ha. Zarbalar. Hozir pozitsiyani yaxshilashga harakat Kimurami? qilyapti. Xotanbek va Kimuraga Kimuraga o'tib ketyapti. olmoqda va jang o'z Bo'ldi. poyoniga yetyapti, do'stlar. Ajoyib g'alaba. Xotanbek Boynazarov muddatidan oldin Kimura bilan jangni o'z yakuniga yetkazyapti. Do'stlar, albatta ushbu ajoyib g'alaba bilan tabriklaymiz barchani. Eng qizig'i, raqib taslim bo'lish belgisini bermagan ekan va norozi bo'ldi referidan hozir jangni to'xtatgani uchun. Referi esa menimcha qulog'iga "Men seni sog'lig'ingni o'yladim" deb qo'ygan bo'lsa, ajab emas. Ha, do'stlar, mana takroriy lavha. Kuzatamiz. Qani? Mana Kimuraga o'tib ketayotgan bir palla. Kimura. Va mana baqirgan ekan. Baqirgan, lekin mana norozilik bildirgan, hozir ko'rasiz. Taslim bo'lmagani uchun, aynan taslim bo'lish belgisini bermagani uchun norozi ekanligini aytgan edi. Lekin o'zi baqirish ham mumkin emas o'zi aslida. Referi istalgan vaqtda jangni to'xtatishi mumkin. Nima bo'lganda ham 13-g'alabali seriya va 13-chisi yana bir mag'lubiyatsiz jangchi ustidan bo'ldi. Bu albatta oddiy g'alabadan ko'ra ming chandon yaxshiroq. Ha, do'stlar, Mangu ligasining ilk turniri mana shunday yuqori notada yakunlanyapti, do'stlar. Markaziy jang Xotan Boynazarov g'alabali seriya davom etadi. Navbatdagi jangi esa albatta okean ortida, Amerika Qo'shma Shtatlarida UFC da bo'lishini istardik. Bunga u juda ham yaqin. Mana Nurullo Mirzayev, Feruz Usmonov. Markaziy jang g'olibi, победитель главного боя вечера, O'zbekiston, Andijon, Xotanbek Boynazarov! Rasmiy e'lonni ham eshitib oldik. Xotanbek Boynazarov asosiy jang g'olibi. Mana raqib murabbiylariga o'z minnatdorchiligini bildiryapti Xotan Boynazarov. Mana undan eshitamiz. Xotanbek Boynazarov. Jang zo'r o'tdi. Hissiyotlaringiz? Assalomu alaykum, O'zbekiston. Alhamdulillah. Allohga hamdlar bo'lsin. Robbim shunaqa chiroyli g'alabalar bergandan Allohga hamdlar bo'lsin. Alhamdulillah. Birinchi o'rinda sportga sharoit yaratib berayotgan muhtaram prezidentimizga rahmat. Otajon, onajon, o'g'lingiz har doimgidek mana yutdi. Bu hammasi sizlar duoinglar bilan. Alhamdulillah, boringlarga shukr. Ligani tashkil qilgan Jasur aka. Jasur akaga rahmat. O'zbekistonni shunaqa chiroyli ligani tashkil qilgani uchun. Xudo xolasa, bu ligani UFC уровень iga olib chiqamiz inshaalloh. Rahmat hammaga. Mana Andijon viloyat hokimimiz Shuhratbek Qo'shaqboyevich, yana o'g'lingiz mana g'alaba qozondi. Xotanbek Boynazarov. Demak, do'stlar, Mangu ligasining ilk turniri ajoyib tarzda o'tdi. To'g'rimi, do'stlar? Bir-biridan qiziqarli janglar, bir-biridan shiddatli o'tgan qarama-qarshiliklar va yakun chiroyli bo'ldi. Yakun darhaqiqat barcha barchaga manzur bo'ldi. Albatta, Jasur Alijonov boshchiligidagi jamoaga ushbu turnirni tashkil etganligi uchun, ushbu ligani ajoyib tarzda o'tkazganligi uchun ilk turnirini o'z minnatdorchiligimizni bildirib qolamiz barcha barcha tashkilotchilarga.